Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz obunachilari, barchangizga xayrli kun. Bugun biz videoyimiz orqali sizlarga masjid va uning turlari va unga oid ayrim masalalarni ko'rib chiqamiz. Qadrli do'stlar, ayrim masalalardan ko'rib chiqishimizdan avval masjid haqida biz ma'lum bir tushunchaga ega bo'lib olishimiz kerak. Demak, xarid orqali biz masjid nimaligi haqida ayrim misollarni keltirib chiqaramiz, ya'ni tushunchani sizga uyg'otishga harakat qilamiz. Mana bizda xarita, ya'ni Farg'ona vodiysining siyosiy xaritasi. Demak, masjid o'zi nima? Masjid bu joyning xaritada necha marotaba kichraytirilib tasvirlanganligini ko'rsatuvchi kasrson hisoblanadi. Bu masjid. Demak, masjid necha xil bo'ladi? Masjid ko'rinishiga ko'ra sonli, nomli, chiziqli ko'rinishda bo'ladi. Demak, sonli masjid quyidagi ko'rinishda tasvirlanadi. 1 bo'lingan, keling 20 million bo'lsa. Mana 1 bo'lingan 20 million. 7 ta 0. Endi nomli masjid qanaqa bo'ladi? Nomli masjid doimo 1 santimetrda mana bu son o'zgarishi mumkin. Mana bu son o'zgarishi mumkin. Doim o'zgarishi mumkin. Demak, 1 santimetrda 200 kilometr. Chiziqli masshtabimiz esa quyidagicha ko'rinishga bo'ladi. Mana ozgina vaqt ketadi chizishimizga. Demak, 200 kilometrni tasvirlaymiz. 200, 400 va 600 va hokazo. Ko'rinishda bo'ladi bu chiziqli masjid. Demak, 3 ta masjidni ham ko'rib oldik. Endi biz qanday qilib sonli masjiddan nomli masjidga yoki nomli masjiddan sonli masjidga o'tib olishimizni o'rganib ko'ramiz. Demak, e'tibor bering, bizda 1 bo'lingan 70 million. 70 million. Sonli masjid bo'lsin. Mana 1 bo'lingan 70 million. Buni biz nomli masjidga aylantirishimiz kerak. Qanday aylantiramiz? Kilometrda aylantiring degan bo'lsa, agar nomli masjidni kilometrga aylantiring degan bo'lsa, biz 5 ta 0 ni o'chirib tashlaymiz. Mana shu nomli masjiddan. Agar bizga metrda ifodalang deysa, masalada 2 ta 0 ni o'chirib tashlaymiz. Agar mana shu kilometrda bo'lsa, masalan 1 santimetrda bu 700 kilometr bo'ladi. Agar bu metrda bo'layotgan bo'lsa, 1 santimetrda 2 ta 0 ni ayirib tashlaymiz. 2 ta 0 ayirib tashlasak bizga 5 ta 0 qoladi, demak 700 ming bo'ladi. 700 ming metr qoladi. Endi sizga savol tug'iladi. Nima uchun metrga aylantirganimizga 2 ta 0 o'chirdik? Nima uchun kilometrga aylantirganimizga 5 ta 0 o'chirib tashlayapmiz? E'tibor qiling. 1 santimetrda 1 santimetrda 700 kilometr bor. Demak, bizada 1 kilometrga aylantirganimiz paytimizda 5 ta 0 o'chirishimiz sababi birinchi bo'lib 1 kilometrimiz 1 kilometrimiz bizga teng bo'ladi 100 ming santimetrga teng bo'ladi. 100 ming santimetrda 5 ta 0 mavjud. Shuning uchun ham biz sonli masjiddan nomli masjidga o'tayotgan paytimizda sonli masjiddagi kilometrga ifodalashimiz uchun nomli masjidni sonli masjiddagi 5 ta 0 ni sondan 5 ta 0 ni ayirib tashlaymiz. Ya'ni o'chirib tashlaymiz. Shunda bizda kilometrda aylantirganimizda mana shu ko'rinishda son kelib chiqib qoladi. Yani metrda aylantirganimiz sababi bizda 1 metrimiz 100 santimetrga teng bo'ladi. 100 santimetrda 2 ta 0 bor. 2 ta 0 bor. Shuning uchun ham 2 ta 0ni o'chirib tashlaymiz. Ya'ni sonli masjiddan nomli masjidga o'tayotgan paytimizda. Endi misol uchun bu yerda aytilyaptiki, bu degani 1 santimetrda 700 kilometr bor degani. 700 kilometr bor deyapti. Biz sonli masjidni hozir nomli masjidga ham metr ham kilometr ko'rinishda aylantirib oldik. Endi
asıl manası, misal üçün gelin, endi nomli maştabını sonli maştab genelde koyalik. Mesela 1 santimetrede bize de 30 kilometre bulsun. Bu birincisi. Biz bunge sonli maştabı uçuşumuz için, nomli maştabını sonli maştabı uçuşumuz için kilometre yok ki metrede foto etken payetimizde 0 koşamız. Eğer nomli maştabı, demek sonli maştabdan nomli maştabı uçuşken payetimizde sonli maştabdan nollarını ayırt düşleyemiz. Nomli maştabdan sonli maştabı uçuşken payetimiz koşamız nollarını nomli maştab, sonli maştabdan nomli maştabı uçuşken payetimizde nollarını ayırt düşleyemiz. Demek biz hazır sonli maştabı uçuşumuz gerek. Bir bo'lingan bo'ladi, bunda 5 dan qo'shamiz. Nima uchun? Chunki bizda kilometr turibdi. 1 santimetr degani 100 ming santimetr degani. 1 kilometrimiz 100 ming santimetr degani uchun 5 dan qo'shamiz. 30 va yana 5 dan qo'shamiz. Mana 5 dan qo'shdik. Bizda xo'sh 300 ming kechasi 3 million masshtab xosi bo'ldi. 1 bo'lingan 3 million. Endi mana bu yerda 30 deb 0 bor ekan. Biz 5 dan qo'shimiz, qo'shishimiz shart emas. 4 dan qo'shsak ham bizda 5 dan hosil qoladi deyishimiz mumkin. Mana bu yerdan, mana bu sonda nechta 0 bo'lishidan qat'iy nazar, kilometrdan kilometr ko'rinishidagi nomli maktabdan sonli maktabga aylantirgan paytimizda doim 5 dan qo'shamiz. Agar 1 santimetrda 300 metr bo'layotgan bo'lsa, biz buni sonli maktabga aylantirishimiz kerak. 1 bo'lingan 300 ga yana 2 tani qo'shamiz. 2 tani qo'shdik mana. Demak, bizda 30 ming 1 bo'lingan 30 ming mashtab hosil bo'ldi. Mana bu yerda 2 tani bo'lishidan qat'iy nazar, yana 2 tani qo'shamiz. Mana bu yerda nechta tani bo'lishidan qat'iy nazar, xoh 10 ta, xoh 20 ta bo'lishidan qat'iy nazar, baribir 2 tani qo'shamiz. Faqat metr, ya'ni sonli mashtab metrda foydalangan bo'lsa. Agar kilometrda foydalangan bo'lsa, mana bu yerda nechta tani bo'lishidan qat'iy nazar, bizda 5 tani qo'shamiz. Endi xaritalarda asl masofani topish. Xaritalarda misol uchun keling, mana bu xaritadan ikkita shaharni tanlab olaylik. Qaysi shaharni tanlasak bo'ladi misol uchun? Keling, Namangan bilan Farg'ona shaharini tanlaylik misol uchun. Relinka kerak bo'ladi. Relinkani qo'yamiz. Relinkani qayerga qo'yamiz? E'tibor bering. Relinkani Namangan shahri joylashgan nuqtaga va Farg'ona shahri joylashgan nuqtaga qo'yamiz. Şimdi masalamız xatosiroq chiqadi. Endi relinkaga qo'yamiz mana. Ikkalasi to'g'ri qilib qo'ydik. Qo'yapmiz. Demak 6 santimetr chiqdi. Namangan hamda Farg'ona shaharlar o'rtasidagi masofa 6 santimetr. Mana o'shani qog'ozda oldi halqacha ko'rinishda belgilaylik. Mana Namangan shahri joylashgan o'rni nuqtacha va Farg'ona joylashgan o'rni nuqtacha. Ikkalasining o'rtasidagi masofa 6 santimetrga teng bo'ldi. Chizg'ich bilan o'lchaganmiz. Endi bizga masshtab kerak bo'ladi. Mana masshtab. Masshtab sonli masshtabda foydalangan ekan, 1 bo'lingan 1 million 100 ming masshtab ekan. Mana 1 million 1 bo'lingan 1 million 100 ming masshtab ekan. Endi biz bu yerda sonli maktabdan foydalanmaymiz, uni nomli maktabga aylantirib olamiz. Nomli maktabga aylantirish uchun biz kilometrga aylantirib olamiz. Demak, kilometrga aylantirgandan keyin bizga 5 dan o'shishimiz kerak bo'ladi, chunki kilometrga aylantiryapmiz. 1 santimetrda 11 kilometr bo'lib qolar ekan. Demak, bu degani, mana nomli maktabga aylantirdik, bu degani mana shu xaritani istalgan joyida istagan joyda 1 santimetr joy o'lchaylik mana. Istagan joyda 1 santimetr joy. Istagan joydagi 1 santimetr joy 11 kilometr masofa bor. Xohlagan joyimizdagi 1 santimetr joyda 11 kilometr masofa bor. Xoh bu yerda, xoh bu yerda, xoh bu yerda, xoh bu yerda. Xohlagan 1 santimetr 1 santimetr joyimizda 11 kilometr masofa bor. Endi bizda 6 ta santimetr bor ekan. Farg'ona ham Namangan shaharlari o'rtasidagi masofa 6 ta santimetr bo'ldi. Demak, bizga 6 ta 11 kilometr. Ya'ni 1 santimetr 11 kilometr bo'lgandan keyin qaytada ushbu qaytada ushbu qaytadagi Farg'ona hamda Namangan shaharlar o'rtasida 6 ta santimetr bor ekan. Demak, 6 ta 11 bor ekan. Shuning uchun ham biz haqiqiy masofani topishimiz uchun 6 ta santimetrni
ko'paytiramiz 11 kilometrga. Chiqadi. Demak, bizda 66 kilometr. Demak, ushbu shaharlar o'rtasidagi masofa 66 kilometr ekan. Endi xo'sh, misol uchun umuman xaritalar masshtabga ko'ra shu xil bo'ladi. Faqat boshqa harflarni yozib ketay. Tushunib olasiz. Demak, shu xil bo'ladi. Yirik masshtabli Y deb belgilaymiz, o'rta masshtabli O deb belgilaymiz hamda mayda masshtablini M harfi bilan belgilaymiz. Hop, yirik masshtabli xarita 10000 dan 1 bo'lingan 10000 dan to 1 bo'lingan 200000 ga qadar davom etadi. 200000 ga qadar davom etadi. Masalan, 200000. Endi 200000 gacha deylik, to'g'ri chiqadi shundaysa. Endi o'rta masshtabli esa 200000 dan 1 bo'lingan 1 millionga qadar davom etadi. Gacha. Gacha. Uzr, yozuvim sal xunukroq. Mana tushunasiz degan umiddamiz. Endi mayda masshtabli esa 1 bo'lingan 1 milliondan. Endi 1 milliondan demaylik. 1 million va undan yirik. Undan mayda deylik, 1 million va undan mayda. Undan mayda deganimizda 1 milliondan katta sonlar tushunamiz buni. Belgi qo'yib qo'y tushunasiz. 1 milliondan katta masalan 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, 6 million, 10 million, 30 million, 40 million. Bular mayda masshtab hisoblanadi. Xullas 1 milliondan katta sonlar hammasi mayda masshtab. 1 milliondan katta sonlar. Endi e'tibor bering. 10 mingdan 200 minggacha 200 ming kirmaydi yirik masshtabli xaritaga. 200 ming o'rta masshtabga kiradi. Bu 199999 oxirgi yirik masshtabda oxirgi raqam hisoblanadi, oxirgi soni. Endi o'rta masshtablida oxirgi soni soniga 999999 kiradi. 1 million masshtab o'rta masshtab sanalmaydi. U maydaga kiradi. 1 million kirmaydi. O'sha uchun gacha degan so'zni qo'yamiz. 1 million gacha, 200 ming gacha. Xo'p, bugungi videomiz orqali so'z olib borgan va masalalar ko'rsatgan masalamiz mana shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'ling. Agar sizga videomiz ma'zur kelgan bo'lsa, like tugmasini bosing va keyingi videolarimizda albatta boshqa xil masalalarni ham sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz azizlar. Doimo sog'-salomat bo'ling, ilmingiz bundan-da ziyoda bo'lsin va ilm olishdan sira charchamang, izlanishdan to'xtamang. Salomat bo'ling azizlar.